Erta qarishni istamasangiz, ushbu mahsulotlarni kamroq iste'mol qiling. Birinchi, shakar va shirinliklar. Shakar oqsillar bilan birikib, terining asosiy strukturasi bo'lgan kollagen va elastinga zarar beradi. Natijada teri elastikligi pasayib, ajinlar erta paydo bo'ladi. Tiklanish esa sekinlashadi. Ikkinchi, kolbasa, fast food, chips va yarim tayyor taomlar. Ular organizmda yashirin yallig'lanishni kuchaytiradi. Bunday mahsulotlar tarkibida trans yog'lar, ortiqcha tuz, konservantlar va stabilizatorlar bo'ladi. Uzoq muddat muntazam iste'mol qilinganda ular metabolizmni izdan chiqarib, yurak-qon tomir kasalliklari, qandli diabet va yoshga bog'liq boshqa kasalliklar rivojlanishiga turtki bo'ladi. Aynan shu past darajadagi surunkali yallig'lanishni qarishning muhim biologik mexanizmlaridan biri sifatida keltirish mumkin. Uchinchi, shirin gazli ichimliklar. Ular qonda glyukozani keskin oshiradi, insulinga ortiqcha yuk beradi. Glyukoza darajasining tez-tez o'zgarishi vaqt o'tishi bilan yog' to'planishi va tomirlar zararlanishiga olib kelishi mumkin. To'rtinchi, kuchli qovurilgan ovqatlar. Yuqori haroratda qovurish erkin radikallarni hosil qiladi. Bu hujayralarga zarar yetkazib, oksidativ stressni kuchaytiradi. Mazkur jarayon teri qarishini tezlashtirishi, tomirlar elastikligini kamaytirishi va immun tizimining zaiflashishiga sabab bo'lishi mumkin. Beshinchi, spirtli ichimliklar. Spirt organizmni suvsizlantiradi, hujayra tiklanishini sekinlashtiradi. Oqibatda teri qurishi va charchoq tezroq paydo bo'lishi mumkin. Ovqatlanish ratsioningizni to'g'rilash orqali yosh va go'zal ko'rinishni saqlab qolishingiz mumkin. Yanada foydali ma'lumotlar uchun sahifamizga obuna bo'lishni unutmang.